Assalomu alaykum. Assalomu Yaxshimisiz? alaykum. Charchamaysiz? Instagramingiz bormi? Bor. Navoiyda bugun kanalimizga obuna bo'lganmisiz? Albatta. Tekshiramiz. Bo'lganman. Xo'p, mana. Obuna bo'libdilar. Tabriklaymiz, mana sizga 50 ming so'm pul obuna bo'lganingiz uchun. Oxirgi 5 ta postimizgacha like bosganmisiz? Albatta. Tekshiramiz. Oy, E? chiqmay qoldi. Mana. Hozir, bu yoqdan bir ikkita. Uzr. Bir, ikki, uch, to'rt, besh. Beshta hamma postimizga like bosib chiqibsiz. Tabriklaymiz. Mana sizga 100 ming so'm. 150 ming so'm yutib oldingiz. Tabrik. Bizani homiymiz Joyboxgacha Instagram profiliga. Ham obuna bo'lganman. Unga ham obuna bo'lganmiz. Albatta, ha. Tekshiramiz. Bizani aktiv obunachilarimizdan. Birinchilikda turibdi Joybox. Ha, mana. Mana sizga homiyimizdan sovg'amiz. Rahmat. Sizga yana bitta zo'r yangiligimiz bor. 13, 14, 15 may kunlar Joyboxda katta aksiyalar bo'lib o'tmoqda. 6 ta telefon va 200 dan ortiq sovg'alar o'ynaladi. Agar vaqtingiz bo'lsa, boring. Sovg'a yutib olasiz. Yo'qdan ham. Sog' bo'ling, charchamang. Mayli, sog' bo'ling. Mayli.